Hop, assalomu alaykum. Darsimizni boshladik. Bugungi mavzuyimiz integral. Integral ikki qismga bo'lib o'rganiladi. Integral ikki qismga. Birinchisi aniqmas integralni o'rganib olamiz. Aniqmas integral nima bo'lsa, mana bu integral belgisi bilasizmi? Hali ilmoqcha. Endi mana bu joyda nima bo'layotgansa, integral fx dan integral olganimizda mana katta fx, ya'ni hali o'rgandik-ku. Fx boshlang'ich fx dedik-ku. Xuddi shu narsa. Aniqmas integralda xuddi shu narsani qo'yiladi. Endi aniq integral bilan aniqmas integral nima farqi bor? Mana aniqmas integral bilan aniq integral farqi, aniq integralda mana bu chegara belgilanadi, tushunarlimi? Integralda yuqori chegarasi, quyi chegarasi, tushunarlimi? Yuqori chegarasi bilan quyi chegarasi belgilanadi va mana bu joyda yuqori chegarasining qiymati b bo'lyapti. Yani qanaqadir b son bu. Son bilan belgilanadi. Bitta bu harf bersam bu o'zgarmas harf deysiz, tushunarlimi? O'zgaruvchi bo'lmaydi bu yerda. Shuning uchun ham buni aytishadi aniq integral. Javobi qanaqadir bitta son chiqadi, tushunarlimi? Keyinchalik buni o'rganamiz. Birinchi mana buni o'rganib olishimiz kerak, yaxshilab. Tushunarlimi? Xo'p, bu nima ekansa, bundan xuddi shunday fx bo'ladi. Faqat mana s yo'q. Sababi nima? Ayrilganda baribir s ayrilib ketadi. Shuning uchun ham mana bu joyda yuqori integral mana yuqori qiymatdagi o'zgaruvchining yuqori qiymati b mi? Shuni qo'yganimizdek funksiyaning qiymatidan deyapti. A nuqtadagi funksiyaning qiymat ayrimasi shu aniq integral bo'ladi. Ikkalasi shu farqda belgilanadi xolos. Mana shu joyda sonlari bo'lsa bu aniq integral, sonlari bo'lmasa aniqmas integral hisoblanadi. Xo'p, biz o'rganadigan mavzu, birinchi mavzu aniqmas integral. Xo'p, boshladik. Aniqmas integral formulalari hammasi boshlang'ich funksiyadagi rasmga olib tashlagan nimadagilar ishlatiladi. Faqat u yerda nima integral belgisini yozmagan emas. Siz misol uchun kitoblaringizda integral belgisini yozgan bo'lsa, deyarli ikkalasining farqi yo'q. Mana misol uchun bizga biz fx ni n-chi darajasi dedik. Boshlang'ich funksiyasi x ni n-si x ni n-si plus 1 taqsim n plus 1 s, to'g'rimi? O'zi asli mana bu integraldan kelib chiqadi, to'g'rimi? Mana. Ya'ni mana bu joyda x ni n-si bo'lsa, faqat mana bu joyda endi integralda dx deb qo'yadi. Ya'ni x o'zgaruvchi bo'yicha integrallanyapti degan, tushunarlimi? X o'zgaruvchining differensiali. Differensial so'zini siz tushuntirgan uchun qoidani aytmadim. Chunki differensiali deb qoida juda ko'proq uni aytishim shart emas. X ni n-si plus 1 taqsim n plus 1 plus s. Bo'ladimi, qarang? Faqat mana fx bilan katta fx yozilmayapti, shunchaki integral belgisi orqali qo'yilyapti. Ya'ni bundan nima desa, mana misol uchun x ni 5-darajasini dx bo'lsa, mana shu joyda x ni 6-si taqsim 6 plus s. Integral x ni kubi dx barobar x ni 4-si taqsim 4 plus s. Shu xolos integral. Unaqangi qiyin emas, aniqmas integral. Yo'q, qiyinlik qanday desa, biz hozir sodda funksiyalar ishlayapmiz-da, bittali funksiya. Bu yerda hech qanaqa funksiyalar qatnashmayapti, tushunarli? Qo'shimcha. Misol uchun mana integral 1 taqsim x ni x desak, biz aytdik hali. Sizda bo'lsa, uzr, mana bu yerda x qolib ketdi. Mana bu narsa qolib ketishi mumkin emas, haqqi yo'q, tushunarlimi? Mana shu bo'lmasa ishlanmaydi integralda. O fx boshlang'ich bilan farqi o'zi shu xolos. Differensial so'zi qo'shiladi shuning uchun hisobiga. Xoslasi 1 taqsim x ga teng bo'lgan funksiya nima borsa, ln x bor deymiz. Tushunarlimi? Bo'ldi, mana shu xolos. Biz aytayapti funksiya yozadik. Kosinus boshlang'ichi nima edi? Kosinus boshlang'ichi? Albatta sinus. Bo'ldi mana. Mana bu endi nima? Sodda funksiyalar integrali hisoblanadi. Tushunarlimi? Mana o'chiryapmiz. Xo'p. Bitta nima bor? Aniqmas integralda bitta qoida bor, bitta formula desa ham bo'ladi. Integral mana bu joyga minus ishorani ham qo'yib ketaveramiz, sababi xo'p plusda ham minusda ham bir xil bo'ladi degan, tushunarlimi?
Xo'p, yig'indi va ayirmada funksiyalar yig'indi qarangda, funksiyalar misol uchun yig'indi bo'lyapti. Shu funksiyani yig'indi va ayirmada xolos shunday oddiy hisoblanadi. Alohida integral. Ya'ni bu degani nima desa, misol uchun qarangda x ning kubi plus 2x dan differensiallashimiz kerak. Shuni endi qanday ishlaymiz? Bu daraja yo'q bo'lsa, bu prosta qo'shilib, mana x kubi alohida, 2x alohida bo'lsa, endi shuni alohida hisoblaylik. Mana bunday qilib. Tushunadingmi? Mana shu joyda bir narsani aytib o'tib ketishim kerak. Xo'p, mana bu narsa ham bor. Endi mana x da 4/4, hop yozyapmiz. Plus qarang, 2x ning kvadrati taqsim 2 demak daraja 1 ita mana bu yozilmagan bir bor edi. Plus s. Endi mana bu yerda s ni bitta yozyapmiz. Bitta yozaverasiz. Nima esa u o'zgarmas bitta son deb qabul qiladi. Qaysi sonning aniq bilamiz. Shuning uchun misol uchun 10 ta funksiya bo'lsa, berilsa ham boshlang'ich olganingizda 20 ta funksiyani boshlang'ich olganingizda oxirida bitta sayyorasiz, tushunarli? Bitta o'zgarmas sonning xoslasi bor degan farq bo'ladi. Chunki misol uchun 7 taning xoslasi bilan 7 plus 3 xoslasi ham 0 ketadi. Chunki 7 ga 3 qo'shib 16 10 dan xosla 0 ketadi. Shuning uchun, tushunarlimi? Xo'p, mana bu joyda bitta narsani aytib o'tib ketishimiz kerak. Nima desa, mana bu formula ham bor. Bu formula ikki yozib qo'ysa ham bo'ladi. S ko'paytirilgan fx dx, ya'ni funksiyani oldida koeffitsient bo'lsa, uni shunchaki tashqariga chiqarib turib integrallab qo'yish mumkin degan. Tushunarlimi? Mana shu ham bitta qoida tushunib ko'rishda olsangiz bo'ladi. Chunki mana ikkin tashqariga chiqarib turib integrallab qo'ysa bo'laveradi. Tushunarlimi? Xuddi shu narsa xolos bu. Bu endi jiko'p unaqa nima emas, unaqa qiyin narsa emas. Mana bu narsani tushunib olsangiz bo'ladi. Misol uchun bizga hop berilishi mumkin mana x da 7-si plus mana 3x 7-si deylik mana plus y darajasi x dan hop dx. Boshlang'ich olmoqchimiz. Qanday boshlang'ich olamiz? Oddiy. Hop integral mana 3 x ning 7-si shu ishda tashqari chiqarib olib turib x ning 7-si dx deb qo'yish mumkin degan mana bu. Tushunarlimi? Plus yana nima bo'lyapsa integral y darajasi x dx barobar. Tushunarlimi? Xo'p, bo'ldi. Nima qilamiz? Xo'p, 3x ning 8-darajasi taqsim 8 plus y darajasi x boshlang'ich y darajasi plus s. Tushunarlimi? Mana bu endi sodda funksiyalarning integrali hisoblanadi. Xo'p, o'chiryapman. Xo'p, sodda funksiya integralisi. Yana bir ishlab ko'ramiz. Mana misol uchun endi mana bu narsani bildik, to'g'rimi? 2x minus 1 ning 3-darajasi plus hop cosinus x dx, to'g'rimi? Mana shu joyda nima bo'lyapti? Uzr, bitta qolsa keyin yetadi. Uzr. Mana shuni endi integrallashimiz kerak. Integrallash uchun alohida. Mana bu funksiya bitta, hali biz o'rgandik buni boshlang'ich olish. Ya'ni boshlang'ich olish bilan anamas integral bir xil. Deyarli. Bu boshlab nima qilamiz? Shu joyda daraja nechiga? Daraja 3 ga olyapmiz. 2x ning minus 1-si darajasi 3 bo'lsa 1 qo'shib 4. 4 ko'paytirilgan mana bu k ham olinadi esingizda bo'lsa. Tushunarlimi? Minus uzr mana. Mashina minus qildi. Hadi plus sistemi minus qiladi. Kosinus boshlang'ich nima? Sinus x plus s. Bu shu xolos faqat mana bu narsani ko'paytirib qo'ying. Endi 4 ga 2 turmadi. 8 tursin. Mana 2x minus 1 ning 4-darajasi minus sinus x plus s. Tushunarli? Bu endi yig'indi bilan aynan xoslasida endi sodda funksiya deb tushunganmiz. Tushunarlimi? Ya'ni misol uchun ashitda berilganki hamma funksiyani yodlab olasiz. Ya'ni misol uchun yana bor. Shu yerda o'rganyapmiz. Misol uchun integral
So'chi 2 darajasi x plus x ning kvadrati. Shuni differensiallaydi. Mana buni ham yozgan, buni ham yozgan daraja. Integral 2 darajasi x dx. Tushunarlimi? Plus integral x ning kvadrati dx. Bu, mana buni ham yozilgan, hammasi yozilgan. Mana a darajasi x deb yozgan. Nima qilamiz? A darajasi x o'zi mahrajda ln a ning 2 kelyapti. Demak, uzunlar integral nima bo'ladi? Uzunisi mana shu plus x ning kvadrati, yo'q x ning kvadrati x kubi taqsim 3 plus s. Bo'ldi, mana shu endi sodda funksiya. Nima esa sodda funksiya deganda faqat yig'inda ayirma. Mana buni alohida o'zidan olganingizda shunday boshlanish funksiyasini bilasiz, o'z ko'rarsiz. Shularni sodda funksiya hisobga olamiz. Tushunarlimi? Xo'p, bo'lmasa darsimiz tamom bu darsimiz. Keyingi darsdan boshlab endi sal murakkab funksiyalarga o'tamiz, xossalariga.